Temperatura 90 edi. 91 ga chiqdi. Yerda mana. Mana yoqda 650 ekan, tomonlarga 600 dollarga berdi. Mana yerda bunday tozalikdan qilib qo'ydik mana. Ochiqda suv oqib yuboradi. 92 yu. Osh, oshi-moshini qilib qo'ydik. Обратно uni betonni уровень ida kelyapti uklon bo'lib. O'zi betonni уровень emas yer. Bundan ham tushgan. Ya qara. Bu yog'i mana. Ya qara gel. Hammom ham katta 3 3 4 ta uyda hon yergacha. Mana bitta uy. Mana ikkita uy. Radiator. Тёплый пол. Подача обратка, radiator degan отдельный, тёплый пол degan отдельный. Bunaqa sistemada. Bu ikkinchi uy. Mana uchinchi uy. Bu ham подача, обратка, тёплый пол, radiator degan отдельный, тёплый пол degan отдельный. Panel 40 ga 120. Bu ikkinchi etaji, ступенька bilan bu yoq. Bu yoq kuyov bolani спальня. Bu ham mana подача, обратка, boshqacha stil. Radiatorda обратка si отдельный, тёплый пол da обратка si отдельный. Подача ni radiatordan olinadi. Mana bunaqa qilib обратный klapan qilib qilingan. Свет yonsa avtomatik radiator через тёплый пол. Nasos so'rib olib обратка uradi to nimaga? Свет o'chib qolsa radiatorda обратка si отдельный o'zida aylanadi radiatordagi. Подача tepadan bergan. Mana shu uyda shu oxirigacha. Hammomniki ham shunaqa. Bu hammom mana katta. Bu ham подача, обратка bitta шланга. Hammomga ham bitta radiator qo'yganmiz душевой ga. Bu o'zi radiator. Buni bittasi hammomda aylanib chiqib turib, bu yerdan devordan teshilib turib, menga kelyapti. Ha, bittasi mana shu yerda o'ziga to'qilyapti. Mana shunaqa aka. Заказ lar bo'lsa aytaverasiz. Ship. Katta yo'llar mana shu holatda. Hali o'rnatilibdi aka. Qo'yib pastga qo'ydik. Ступенька ga ступенька qilinadi. Ступенька bilan tushib ishlataveradi. Bittasi uni шланга tiqilgan, обратка dan suv to'ldiriladi. 90 ga qo'ygandik. O'chib yonishini datchik 94 tepa gradus 94 bo'lib ketdi, pasti 90. Mo'rini tortishi. Mo'ri. Tomdan 2 metr ko'tardi. Короче, 4 metr turba oldiydi. 4 metr turba, 1.14. 1.14 ga mo'rini ham, 1.14 ga дымовод ni ham urib yubordik.